Tinchlikmi? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Bugun og'ir kun bo'ldi. Yangilik yo'qmi? Jasur yer olmoqchi edi. Ololmadi. Hammasi qo'ldan ketdi. Yo'g'e? Endi nima bo'ladi? Bilmadim. Hali bir rejamiz yo'q. Xullas kompaniya jarayoqasida. Yangi loyihadan umid qilgandik. Lekin savdoda hammasi qo'ldan ketdi. Kim bunaqa ish qildi? Jasur bor pulini tikmoqchi edi. Qaysi nomard unga qarshi chiqdi? Nomard deysanmi? Eshitsang, hayratdan yoqingni ushlab qolasan. Kim u? Yana Zarinami? Yo'q. Aksincha. Sen kelin qilishni xohlamagan Afruza. Nima? Qanaqasiga? U yutib chiqdimi? Ha. U hech kimni xayoliga kelmagan ish qildi. Qaysi vijdon bilan shu ishni qildi? Nimaga bunaqa ish qildi? Nega Jasurga qarshi chiqadi? Uni nima deb haqorat qilishni ham bilmayapman. La'nati. Uni so'kishingni keragi yo'q. Afruza aybdor emas. U halol savdoda qatnashdi. Va o'zini kimligini ko'rsatib qo'ydi. Endi Jasur ishlari nima bo'ladi? Uchqa bo'lmaydigan jarlikka kelib qolgandi-yu. Afruza bu haqida bilgan, to'g'rimi? U hammasini bilgan. Demak, ataylab qilgan. Jasur unga emas, Yasminaga uylangani uchun ataylab qilgan. Ko'rdingizmi? Jasur xotini bilan ajrashib, Afruzaga uylanish kerak. Yana shu mavzuni boshladingmi? Yasmina xonim chaqirdingizmi? Ha, o'tiring, sizda gapim bor. Aka, o'zingizga qaytganingiz yaxshi bo'pti. Sizga bitta iltimosim bor. Afruzani kuzatishingiz kerak. Kompaniyada ham unga xushyor bo'lishingiz kerak. Kimlar bilan uchrashyapti? Nima ishlar qilyapti? Hammasidan ogoh bo'lishingiz kerak. Keyin hammasini menga yetkazishingiz kerak. Meni bilasiz. Faqat xo'jayinga bo'ysunaman. Siz berayotgan topshiriqlarni ular biladilarmi? Yo'q, dadamga aytish shart emas. Qo'limizda aniq dalil bo'lsa, keyin oshkor qilamiz. Tushunarli. Afruzani ortidan tushganingizni o'zi bilmasin. Uni qadamlari baribir shubhali. Mayli kuya. Lekin bir muammo bor. Qanaqa muammo? Afruza haqidagi haqiqatlarni dadangiz qabul qilmasliklari mumkin. Ular bizga ishonmasalar-chi? U yog'ini menga qo'yib bering. Hali oldinda qiladigan ishlarimiz ko'p. Afruzani har bir qadamini kuzating. Xo'p. Yaxshi. Rahmat. Biz uni oldida xuddi begonalardek yurishimiz kerak. Kelishib olganimizni hech kim bilmasligi kerak. Xo'p, tushunarli. Farida, Jasur shaxsiy hayotiga aralashma. Afruza o'g'limizga qasd qilgan. Ataylabdan shunaqa qilgan. Bundan chiqdi, u haliyam Jasurni sevadi. Unda ko'ngli bor. Bu hech narsani o'zgartirmaydi. Bizning o'g'limiz uylangan. Bir qiz bilan yastiqqa bosh qo'ygan. Endi Afruzani o'ylashni ham, ismini tilga olishga ham haqqi yo'q. Jasur hayotidan ko'yni to'lmayapti. Unda
Sen bilan men harakat qilishimiz kerak. Qanaqa harakat? Kelinni shu uyga qaytarishimiz kerak. Nima? Men endi uni ostonasiga yalinib bormayman. Unda yoshlar alohida yashashlari uchun ruxsat berasan. Yasmina shuni xohlayapti. Meni bitta yu bitta o'g'lim bizdan alohida yashaydimi? Vaqtincha. Men bunga qarshiman. Ey, shu paketcha hamma narsaga qarshi bo'lgansan. Jasur Afruzani sevishga ham qarshi bo'lgansan. Yasminani shu uyda tinch yashashiga ham qarshi bo'lgansan. Endi ularni alohida yashashiga ham qarshimisan? Farida, o'tgan safar ham senga tushuntirdim. Bu uyda men aytganim bo'ladi. Jasur oilasi buzilmasin desang, qo'nishga majbursa, tushundingmi? Bu uyda men kimman o'zi? Onamami yo begonamami? Endi nima bo'ladi? Kamron o'z joyiga qaytdi-ku. Lekin siz hali ishdan ketmadingiz. Endi oldingidek har doim xo'jayinning yonida bo'la olmayman. Asosan qizlarni oldida uyda bo'lishim mumkin. Qayerda bu sezim topshiriqlarni bajarsangiz bo'ldi. Dadamni ishonchlariga kirish uchun meni kuzatib yurgandek bo'lavering. Ular sizga ishonadilar. Bilaman. Lekin atrofdagilar ishonishmaydi. Biz shunaqa qilamizki, hamma bizni sotqin, dushman deb o'ylashsin. Lekin dadam uchun men sotqin bo'lib chiqmayman. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Mayli. Chalg'imasdan ishlaringizni qiling. Tushunarli. Yaxshi. Hammasi to'g'ri. Moliyaviy masalalarni bosh hisobchi o'zi tekshirsin. Mana. Xo'p bo'ladi. Dada. Ha, qizim. Gaplashib olishimiz kerak. Nimani gaplashamiz? Hozir gaplasha olmayman, uyga borishim kerak. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Oying qo'ng'iroq qildi. Tez uyga keling dedi. Gapi bormish. Seni ham ishlaring bo'lgan bo'lsa, o'zim bilan olib ketaman. Xo'p. Yura qol, birga ketamiz. Behruz Rustamov. Mana bu hujjatlarni ko'rib bersiz. Hozir shartmi shu? Ha, buxgalteriyaga topshirishim kerak. Keyinroq tekshiramiz. Hozir ish vaqti tugadi. Sen ham ishlaring tugagan bo'lsa, birga ketamiz. Meni biroz ishlarim bor edi. Kechroq boraman. Ertaga davom ettirasan. Dadam aytayaptilarmi? Xo'p deb uyga yurmaysanmi? Qani ketib yuringlar. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi o'tiribsiz. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Qayerdan kelyapsan? Ishdan. Ishdan? Ishdamasding, nega meni aldayapsan? Nega onangga yolg'on gapiryapsan? Oyi, so'roq qilishingiz nima keragi bor? Yosh bolamasman-ku. Umar, xotiningni homiladorligini nega menda yashirding? O'z onangdan shuni bekitibsan. Qoyil. Qoyilman.
Oye, yaxşı mısınız? Hamasi yaxşı. Afruzanın işinden cahli çıkmayaptı mı? Siz gene makarın ya? Bir yoğuki kampanyanın işlerini mi buladı? Şunu öyle yapma. Rahmatli babayın, bu kampanyanı bünyat kılgınca kança mihnat singen? Şimdi hamas koldan çıksa ne mi buladı? Koldan çıkmaydı. Men tajribali mutaxassislar bilan gaplashib ko'raman. Amerikada katta firmalarni boshqargan tanishlarim bor. O'tiraming. Yaxshi. Ha. Aytgancha. Jasur ahvoli yaxshimi? Ozgina kayfiyati tushgan. Ha. U sevgan qizidan buni kutmagandi. Afruza ham unga ko'ngil berib turib, orqasidan pichoq sanchdi. Endi bu yog'iga hammasini vaqt ko'rsatadi, oyi. Afruzani u rejasi haqida bilmagansiz-a? Yo'q, bilmaganman. Ha? Nega bunday qarayapsan? Nimagadir hammasi shubhalidi-a? Afruzani harakatlari ham siziki ham. Umar, bo'lajak farzanding to'g'risida o'ylamayapsan? Oyi, men hech narsa haqida o'ylashni xohlamayman. Xo'pmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Va alaykum assalom. Umar, seni bu muammolaring bizni ham o'ylantirib qo'ydi. Nimalar qilib yuribsan o'zi? O'zi mendan nega yashirdinglar bularni? Chunki men Osiyoga ishonmayman. O'g'lim, ozgina vijdoningni uyg'otgin. Bola seni zurriyoting, uni tan olishing kerak. Ya, Osiyoni qilmishlari uchun bola javob bermaydi-ku. Oyi, men u bilan ajrashish uchun ariza yozib bo'ldim. Dadajonim esa meni hamma narsadan mahrum qilib bo'ldilar. To'g'rimi, dadajon? Nega oyimga aytmadingiz, indamadingiz? Tushunmadim. Nimaga bunday qildingiz? Chunki Umar ajrashsa, nomidagi mol-mulk bo'linib ketadi. Osiyo shuni ko'zlab yuribdi. Keliniz yonimga keldi, gaplashdik. Judayam qattiq qayg'uda. Hech qanaqa boylikni ko'zlayotgani yo'q, u oilasini tiklamoqchi. Umar sen bilan yarashmoqchi xotining. Oyi, so'nggi pushaymon o'zingga dushman deyishgan. U bo'yiga qaytib kelmaydi. Bolam, ko'zingni katta och. Yaqinda ota bo'lasan, bolam. Farzandingni kelajagiga mas'ulsan sen. Osiyo bo'lsa qilgan xatolarini tushunib yetyapti. Oyi, men u bilan yashamoqchi emasman. Meni qarorim shu. Bolajonim, bo'lajak farzandingni xor bo'lishini xohlayapsanmi sen? Osiyo boshqa turmushga chiqsa, o'g'ling o'gay otani qo'lida xor bo'lishini xohlayapsanmi? Keyin nima bo'ladi? Shularni mundoq sen o'ylayapsanmi, bolam? Алло.
Afruzaxon, nima bo'ldi? Ko'rishmoqchi edik. Bugun imkonim bo'lmadi. Zarur ishingiz bormidi? Axir, g'alabamizni yuvishimiz kerak edi. Uni nishonlay olmadik-ku. Men sizdan qarzdorman. Mayli. Unda hisoblab beraman. Yer maydoni endi qo'limizda. Yangi loyihani qachon qo'limga olaman? Bunchalik shoshilmang. Muhim obyekt bor. Endi bemalol loyiha tuzsak ham bo'ladi. Yo'q. Bemalol emas. Shoshilish kerak. Men hozir hamma nishonga olgan. Meni harakatlarim hammani diqqat markazida bo'ladi. Bilaman. Ikrom Zamonov, loyihani tezroq ishlab chiqing. Men kutaman. Sizga 2 kun yetadimi? Xizmat haqi ham shunga yarasha bo'ladi. Bilasiz-a? Men shu paytgacha sizni norozi qilganmanmi? Bu yoqdan ham xavotir olmang. Tushunarli. Ikki kun ichida loyihani kutaman. Xo'p. Endi boy otangiz bor-da, hech narsadan qo'rqmaysiz. Oyi, menga qarang. Nimaga bu haqida faqat men o'ylashim kerak? Bilasiz, o'z vaqtida o'sha qizni sevdim. Uning uchun hamma narsaga tayyor bo'lganman. Sizlarga rahmat, meni ko'nglimga qaradinglar. Lekin endi uni seva olmayman. Qalbimdagi muhabbatni allaqachon nafratga aylantirib bo'lgan oyi. O'zingiz bir o'ylab ko'ring. Nafratlanayotgan odamingiz bilan qanday qilib bir yashashingiz mumkin? To'g'ri? Boshqalar yashashi mumkin, lekin men yasha olmayman. Yasha olmayman, oyi. Tug'ilajak bolasi ham ko'ziga ko'rinmayapti. Nafratlanayotgan odam bilan qanday bir umr yashash mumkin? Nimaga jimsiz? Juda ham qiyin savol berdi, a? Lekin men yashayapman. Farzandlarim uchun, oilam uchun o'zimdan kechib bo'lsa ham yashayapman. Chunki men onaman. Chunki farzandlarimni o'ylayman. Lekin ular bunaqa fidoyilik qilishmaydi. Ko'ryapsizmi? Hamma ham oilasi uchun o'zidan kecholmaydi. Bo'ldi, bas qil. Zahra, nega tushunmaysan? Umar oilasini tiklashni xohlamayapti. Ajrashsa ajrashaversin. Dunyoda ajrashganlar kammi? Sarvar aka. Ha. Ovqatlanmaysizmi? Hozir emas, keyinroq. Ha, Yasmina telefon qilgandi. Sizga tusha olmabdi. Telefonimni o'chirib qo'ygandim. Shunga bo'lsa kerak. Nima dedi? Xullas, Afruza katta auksionda yer sotib olibdi. Dadajon uni rosa maqtabdilar. Dadamdan foydalanishni boshlabdimi? Sarvar aka, bilasizmi men nimadan qo'rqaman? Afruza ham endi kompaniyada ishlayapti. Siz ham shu sohadasiz. Bir kun kelib, to'qnash kelishlardan qo'rqaman. Axir, sizni Felizni bilaman. Vaqt ko'rsatadi. Sarvar aka.
Keling, bu yerlardan ketamiz. Bu gapni qayerdan olding? Baribir oilangiz bilan yashamayapsiz-ku. Sir bo'lmasa qayerga ketmoqchisan? Bilmadim, birorta chet davlatga. Masalan, Amerikagami, Turkiyagami? Tanishlaringiz ko'p-ku, do'stlaringiz. Nima deysiz? Yo'q. Boshqa rejalarim bor. Ularga pul tikishni boshlaganman. Hech qayerga ketmaymiz. Sarvar aka, axir kelaman demagandingiz. Kutmaganmiding? Yo'q. Biron gap bo'ldimi? Oyim Osiyo bilan yarashishimni xohlayaptilar. Bola uchun. Siz nima dedingiz? Nima derdim? Qarorimni aytdim. Ertaga Osiyo bilan ko'rishaman. Uni tiyib qo'ymasam bo'lmaydi. Bu qiz hayotingizga qora tamg'a bo'ldi-da. Oz qoldi. U hayotimdan butunlay chiqib ketadi. Endi qiyin. Chunki bola tug'iladi. Siz u haqda o'ylamayapsiz. Bolani taqdirini o'zim hal qilaman. Sarvar aka. Uyg'oning. Uxlab qopsiz-ku. Yuring xonangizga kirib uxlaysiz. O'chiring noutbukni. Ko'zim ilinib qopti.
Assalomu alaykum, Maraka. Yaxshimisiz? Sizga sovg'a olib kelgandim. Men senga sovg'a olib keldimmi? Bugun tug'ilgan kunimmi yoki qanaqadir bayrammi? Nima kerak menga sovg'ang? Men sizni ota bo'lishingiz bilan tabriklamoqchi bo'lgandim. Kerak emas, tabriklama. Tushundingmi? Necha marta aytdim senga? Endi o'rtamizda oila degan rishta bo'lmaydi. Umar aka, siz nahotki tug'ilajak bolamiz o'ylamayapsiz. Qanaqa vijdonsiz odamsiz o'zi? Menga vijdon haqida sen gapirma, ayniqsa sen gapirma. Men nima ish qilayotgan bo'lsam, o'zim yaxshi bilaman nima qilayotganimni. Seni deb men hamma narsamdan ayrildim. Dadam meni nomimdagi hamma narsani olib qo'ydi, tushunyapsanmi? Hamma narsamni olib qo'ydi. Hech narsasiz qoldim, hech narsasiz. Tushunyapsanmi shuni? Nimaga bunaqa qiladilar? O'zing o'ylab ko'r. Nimaga bunday qilish mumkin? Axir sen bilan ajrashyapmiz. Demak, hali ham niyatingizdan qaytmabsiz-da. Umar aka, siz qaysarlik qilib turib olyapsiz. Men gapirgan gapimdan qaytmayman, tushundingmi? Kiring. Yasmina. Assalomu alaykum, Jasur aka. Xayrli kun. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi. Lekin siz yaxshimas shekilli. Afruzani qilig'i qimmatga tushdimi? Hammasi o'tib ketdi, o'tir. O'tgani yo'q-da. Afruzadan buni kutmagandingiz, to'g'rimi? Raqibi sizligingizni ko'rib turib chiqib ketsa bo'lardi. U ham tavakkal qildi. Afruza shayton nimalagi. Oilamizga joylashib olganida u xavfli ekanligini aytgandim. Lekin meni gapimga hech kim quloq solmadi. Hammamizni muammolar girdobiga tashladi. Mana sizni ham boshi berib ko'chaga olib kirib qo'ydi. Erkak kishi o'z aravasini o'zi tortish kerak. Men bu vaziyatdan o'zim chiqib ketishga harakat qilaman. Nima bo'lganda ham bu shaxsiy muammoim. Men ko'zlaringizda Afruzaga bo'lgan alamni ko'ryapman. Uni qanchalar sevardingiz? Endi nafratlanyapsizmi? Muhabbat va nafratni orasi bir qadam. Bo'ldi. Bu haqda gaplashishni xohlamayman. Shuni gaplash uchun keldingmi? O'zi kelgani yaxshi bo'ldi. O'zimiz haqimizda bir gaplashaylik. Menga qara Osiyo, ko'p asabim buzavermaginda ajrim hujjatlariga imzo qo'ydi, boshqa ko'zimga ko'rinma, tushundingmi? Umar aka, sizni qalbingizni og'ritganimdan beri halovatim yo'q, bilasizmi shuni? Na kunimda, na tunimda qiynalib ketdim, tushunyapsizmi? Na yegan ichganimda halovat bor. Men homiladorligini bilganimdan keyin ichimda umid uyg'ongandi. Ozgina bo'lsa ham umid uyg'ongandi. Yana baxtli yasha olamiz deb o'ylagandim. Baxtli bo'lishimizga endi hech qachon ishonmayman. Meni sevardingiz-ku. Qani o'sha muhabbat? Sog'inardingiz. Sensiz yashamayman degandingiz. Qani o'sha tuyg'ular? Hammasi sarobga aylanib bo'lgan, Osiyo. Sen o'zing aylantirgansan. Tushunarli. Demak, shuning uchun menga xiyonat qilyapsiz, shunaqami? Ko'chada anavi xumorani topib uchrashib yuribsiz, shunaqami? O'shani etagiga osilib yuribsiz. Bo'ldi, bas qil.
Meni shaxsiy hayotimga, shaxsiy ishlarimga aralashma. Endi sen men uchun hech kimsan, tushundingmi? Shuni bilib qo'y. Umar aka to'xting, Umar aka. Hech kimsan deb shunaqa qilib hayotingizdan chiqarib yuborasizmi? Eshityapsizmi meni to'xting? O'zimiz haqimizda nimani gaplashamiz? Men ko'p o'ylab ko'rdim. Shuni tushunib yetdimki, biz bir oilamiz. Sen yonimga qaytishing kerak. Birga yashashga o'zingiz ko'nmayapsiz-ku? Birga yashashga roziman. Faqat ota-onamdan alohida emas. Ular ham ikkalamizni o'ylab siqilib yurishibdi. Kunda xafalashib qolishadi. Men dadam bilan oyimni bunchalik siqilib yurishlarini xayolimga ham keltirmadim. Men esa uyizga qayta olmayman. Nega? Ayt, yo meni sevmaysanmi? Sizni qanchalar sevishimni o'zingiz yaxshi bilasiz-ku. Nega unda men uchun yonimga kela olmaysan? Seni nima ushlab turibdi? Ayt. Yasmin, axir atrofimizdagi zanjirlarni uzib tashlashimiz kerak. Bizga hech nima xalal bermasligi kerak. Faqat ikkalamiz bo'lishimiz kerak. Bilaman, sen ham ko'p qiynalding. Hayotingda alg'o-dalg'o kunlar o'tdi. Lekin nima bo'lganda ham biz er-xotinmiz. Bitta oilamiz, Yasmina. Qayt. Kel, ortiq bir-birimizdan uzoqda yashamaylik. Nima deysan? O'ylab ko'rishim kerak. Mayli, o'ylab ko'r. Lekin unutma, hayotda tuyg'ularni qurbon qilmaslik kerak. Hech qachon. Bu yerga kelishingga Farid norozi bo'lmadimi? Oldin qarshi bo'ldi, bormang dedi. Keyin siz uchun rozi bo'ldi. Sog'lig'ingizni o'yladi, xonim. Yaxshi o'g'il o'stirib tarbiya qilgansan. Lekin u sizlarga hech qachon teng bo'la olmaydi. Hayotni yozilmagan qoidalari bor ekan, Oysha. Maftuna ham hissiyotga berildi. Axir bilasan, har bir ona farzandini qiynalmasdan yashashini o'ylaydi. O'zing bilasan-ku. Faqat sevib o'tirgan bilan kun o'tmaydi-ku. Axir o'zing ham turmushingdan noligansan-ku. Xonim, boylik, mol-dunyo kerak. U faqat hayotda yaxshi yashash uchun. Baxtli yashash uchun muhabbat, hurmat, bir-birini ardoqlash kerak. Men sizni oilangizda shuni ko'rib turibman. Shuncha boy bo'la turib, baxtsiz yashayapsizlar demoqchimisan? Yo'q, yo'q. Men demoqchi edimki, hamma narsaning o'z o'rni bor. To'g'ri. Meni oilam baxtsizlik tomon ketyapti. Men ojiz bo'lib qoldim. Sarvarni qaytarish uchun uyiga ham bordim, lekin qaytmadi. Umarni esa xotini bilan birlashtirmoqchi bo'ldim, lekin qo'limdan kelmadi. Qizlarim bo'lsa, o'zlarini tashvishlari bilan bir tarafda yashashyapti. Men esa xuddi qurigan daraxtdek egilib qoldim. Jasur aka, o'zingizni ancha oldirib qo'yibsiz. Charchagansiz shekilli. Ko'p ishlayapsiz-da. Oldin hammasini dadam boshqarardi. Men bu yerda bemalol yurardim.
Endi boshqaruv o'zimni qo'limda qolgan. Muammolarim ko'payib ketdi. Hali hammasi hal bo'ladi. Agar xohlasangiz dadamdan yordam so'rab ko'raman. Kerak emas. O'zim oyoqqa turishni xohlayman. Kimdir yordam berishi shart emas. Agar hammasi qo'ldan ketsa nima bo'ladi? Hozir moliyaviy ahvolingiz hammasi tangi ahvolda turibdi. Men bunga yo'l qo'ymayman. Hammasi oldingidek bo'ladi. Mana ko'rasan. Men qo'limdan kelgancha kurashaman. Afroza bilanchi? U bilan ham kurashga tayyormisiz? Hamma bilan kurashaman. Meni hech kim to'xtata olmaydi. Oshiqi beqarorlar deb bo'lmaydi-yu. Go'zal juftlik desa bo'larmikin? Birga yashamaganga yarasha ko'rishib turibsizlarmi? Nimaga oshiqi beqaror bo'lmas ekanmiz? Biz bir-birimizni sevamiz. To'g'rimi, Jasur aka? To'g'ri. Unda Afruza bekorga Jasurni mot qilmagan ekan-da? Aytgancha Yasmina, oying yaxshi yuribdilarmi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi bo'lsinlar. Sog' bo'lsinlar. Kenoyi, Yasmina ketayotgandi. Uni kuzatib qo'ysam. Mana, marhamat. Assalomu alaykum, Zahro xonim. Xonim. Qachongacha mendan arazlamoqchisiz? Sen men uchun yo'q deksan, senga aytganman. Bir kun kelib, sizni qayg'u istirobingizga sababchi bo'laman deb o'ylamagandim. Ishongim kelmayapti. Bilaman. Qizingizdek baribir qabul qila olmaysiz. Lekin faqat ko'ksimdan itarmang. Nonushtada ham men bo'lsam umuman tushmayapsiz. Dadamni oldilar deysa, menga o'zingizni xuddi begonadek tutyapsiz. Unda hayotimiz yaxshilanishi uchun o'zingni qurbon qil. Hali hammasi o'zgaradi, Zahro xonim. Siz tasavvur qilolmaydigan darajada o'zgaradi. Men bugun kvartira topdim. Nima? Qanaqa kvartira? Hayxotdek uyimiz bor. Endi o'g'limiz kvartirada yashaydimi? Xotini bu yerda turishni xohlamasa, alohida yashab ko'rishsin. Siz ayol kishining makrini bilmaysiz. Yasmina bolamizni o'ziga yog'dirib olmoqchi. Bir paytlar Zarina uka mog'dir o'lgan deb gapirganding. Endi Yasmina aybdor. Senga qolsa hamma shunaqa yomon, to'g'rimi? Faqat sen oppoqsan. Aslida senda balo ko'p. Bu nima deganingiz? Men sizni tushunmay qoldim. Bekorchilikdan har balani o'ylab chiqarurasan demoqchiman. Demak, men yomon ekanman, shunaqami? Balki mendan qutulsanglar tinch yasharsizlar, a? A? Sen odam uchun misan, Farida. Juda ham qaysar feling bor. Bildingmi? O'lguday o'jarsan. Ana, Yasminingiz ham qaysarlik qilyapti-yu. Kemayman deb oyoq tirab turib oldi. Nega unga hukmingizni o'tkaza olmaysiz? Nega? Chunki u birovning bolasi.
kuchingiz yetmaydi. A menga kuchingiz yetadi. Sen kap katta ayolsan. Aql bilan ish qilishing kerak. Bolalarimizning baxtini, kelajagini o'ylashing kerak. Yo, o'ylab charchadim. Jasur baxti Yasmina bilan emas. Shuni tushunib yetdim. Jasuriz ikki dunyoda ham bu qiz bilan tinch yasha olmaydi. Chunki Yasmina is erkatoy, tanti xudbin. Mendan ham o'tib tushgan. Ikkita kalla bitta qozonda qaynamaydi. Shuning uchun ham kvartirada yashab ko'rsin deyapman. Yashamaydi. Kesa mana shu yerga kelsin. Bilib turibdi-da, kesa janjal bo'ladi. Tashvish ko'payadi. Sizni ko'ngilchangligingizdan foydalanyapti. Men rozi emasman. Sendan hech kim rozilik so'rayotgani yo'q. Unda Jasur onam yo'q deb hisoblasin. Siz xotinim yo'q deb hisoblang. Afruza, men sizni kuzatib qo'yar ekanman. Shartmas. O'zim yetib olaman. Yo'lda do'konga kirishim kerak. Mana, mashinada boramiz birga. Sizga shartmas dedim-ku. Ketavering. Boshqa ishingiz ham ko'pdir. Axir bu xo'jayinni buyrug'i. Dadamga o'zim aytaman. Siz gap eshitmaysiz. Alo. Eshitaman. Xumora, senmisan? Ha, men. Kim bu? Men Umarning otasiman. Sen bilan ko'rishib gaplashib olishim kerak. Men bilan? Nega? Ofisimga kela olasanmi yoki boshqa joyda gaplashamizmi? Nimaga jim bo'lib qolding? Men haligi. Bu haqda Umar bilishi shart emas. Menimcha bir-birimizni tushundik. Bugun ko'risha olamizmi? Bo'pti, xo'p. Unda ofisingizga o'taman. Yaxshi, kutaman. Endi nima bo'ladi? Umarga aytsammikin? Yo'q, aytolmayman. Meni nimaga chaqirdi ekan?